holatlarda biror bir masalani yechimi oson, arzon bo'lishi mumkinmi? Arzon dori ta'sir qilishi mumkinmi? Yordam berishi mumkinmi? 2000 so'mlik narsa yozib berdi, 3000 so'mlik narsa yozib berdi. Xalq orasida yurgan gap. Shu dori bilan tuzalib ketdi, bir 100 minglik dori oldi, tuzalmadi. Yordam bermadi degan gaplarni eshitib qolasiz. Esdan chiqib ketib qolgan ayrim dorilar bor, eski dorilar. Ishlatilgan. Hozirgi kunda ham yozilayotgan. Misol uchun oddiy kalsiy xlor oladigan bo'lsa, shu pediatrlarimiz yozib berganda ko'pincha uni tayinlaydigan aptekadan qidirib yurishadi. Topisha olmaydi, topisha olmaydi. Onajonlar, o'sha bolalar onajonlari otasiga aytib yuboradi. Otasi endi kech payt ishdan charchab kelayotganda esdan chiqib qoladi. Yonida aptekada bo'lmagandan keyin. Qanaqa bu? Bunda qanaqa yechim bo'lishi mumkin? Misol uchun bolalar shifokori yosh bolada shomillaganda yoki biror bir ko'rsatmaga binoan 5% lik kalsiy xlorni tavsiya qildi. Aptekaga borasizda mana shu plastmassa idishlikni olasiz. Bu 10% 10 ml. 5 tasini olsangiz sizga 7 kunga yetadi. Shifokor yozib berganingizga qarab. Shifokoringiz sizga yozib berganiga qarab. Va shpritsga tortib olasizda 2 barobar kamroq miqdorda 5% bo'lgani uchun siz 2 barobar kamroq miqdorda bolaga ovqatdan keyin suvga qo'shib berasiz. Chunki oldindan suvga qo'shib qo'ysangiz birga bir qilib sizni suvingizni tarkibidagi karbonat angidrid bilan bu yerdagi kalsiy xlor reaksiyaga kirishib cho'kma hosil qilishi mumkin-da. Bunda konsentratsiya o'zgarishi mumkin. Shu svejiy har galgisini har galda shu shpritsda 10 gramm shpritsda shuni olib qo'yib, mana misol uchun 5 ml 5% deb yozilgan bo'lsa, siz 2,5 ml suvga qo'shib ovqatdan keyin berasiz. Bu o'z navbatida ovqat hazm qilishini yengillashtiradi. Bolani ishtahasini ochadi. Allergiya moyilligini kamaytiradi. Ham arzon, ham qulay, ham topishga topa olasiz. Endi onajonlar o'shaning uchun o'sha bolalar onajonlari mamashada deydi endi har narsaga bir bahona qidirib turish kerak emas. Ilojini topishsa bo'ladi. Bu arzimagan pul turadi. Yechimi ham arzimagan. Va faqat doktor yozib bergan bo'lsagina ishlatganingiz ma'qul. O'z xolishicha o'zingizga o'zingiz bolangizga ham bu narsani ishlatmagan ma'qul deb bilaman. Salomat bo'linglar.